اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاه والسلام على رسول الله اما بعد محترم اهل اسلام اهل ايمان عزيز مهمان لار. السلام عليكم ورحمه الله va barakotuhu xush keldinglar allohga ke hamd bo'lsin bugun juma edi butun olam to'planib duo qilindi olloh uni barchamizdan qabul aylasin gunohlarimizni kechirsin hidoyatiga boshlasin berayotgan no'matlarni ziyoda etsin dunyoni ko'rib turgan odam ko'ryaptiki dunyoda notinchlik davlatlarda urush millionlagan odam darbadar bo'lib qolgan millionlagan qon to'kilgan ko'z yosh to'kkan Allohim, o'shalarni yurtiga ham tinchligini bergin bizdagi tinchlikni bar davom aylagin Na'matlaringa shukr keltirib yashashni barchamizga nasib aylagin soniyyana Hazrat payg'ambarimizga rasululloh sallallohu alayhi va sallamga durud va salovotu va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun biz uchun bir yaqin hammamiz uchun ham bir qadrdon marhum ulug'bek xoji akamni xonadonlarida mana mirodjon hojibuvon boshliq hamma qavm qarindosh yor do'stlar hammamiz to'planib shu joyda bir og'iz ochib duo qilib takbir etamiz degan bir mazmun bilan to'plandik ollohi taborak va taolo keladigan mehmon kelgan mehmon barchalarimizdan ibodatlarni duolarimizni qabul aylasin bu mo'min musulmon to'plansa birov bir ollohdan rasulullohdan gapirib qo'yish kerak bu dasturxonni haqqi borku axirku bu ma'noda muhtaram azizlar siz azizlaringizni duolaringiz bilan arbain degan bir turkum boshlagan edik hazrat janob payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamning hadislaridan o'zimiz bilgan o'zimiz tushungan tomonlaridan bir qirqtasini aytish maqsadida ushbu turkumni boshlagan edik mana bugun inshaalloh o'sha silsila bo'yicha o'sha umidimiz o'sha mujlamiz bo'yicha davom ettiramiz ollohi taborakva taolo hadis aytayotgan eshitayotgan buni to'plab tuzayotgan barchamizdan rizo bo'lsin e'tiqod uz kanali الله سبحانه وتعالى حق كلام مجيد دا مرحمة خلب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين سورة وبدأت أي إيمان كتر جلار. ollohga taqvo eting va sodiqlar bilan rostgo'ylar bilan birga bo'ling bilar edikki ey iymon keltirganlar namoz eting zakot bering ey iymon keltirganlar ro'za tuting u ahkomlarni bilardik yani endi bu yerda aytadiki ey iymon keltirganlar ollohdan taqvo qiling sodiqlar bilan birga bo'ling iya sodiqlar bilan birga bile bo'ling sodiq degani nima degani bu sodiq degani rostgo'y degani ekan ey iymon keltirganlar rostgo'y bilan birga bile bo'ling e'tibor beringa bo rostgo'ylardan bo'ling rostgo'ylardan bo'ling ey iymon keltirganlar mas rostgo'ylar bilan birga bo'ling ko'rmaysizmi duomizni namozimizni ko'rmaysizmi har rakatidaya bir emas ikki emas har rakatida Ay aytadiki siroa deyapti ey ollohim to'g'ri na yo'lni na'mat qilib bergan zotlarni yo'liga boshlagin Ya, to'g'ri yo'lni na'mat qilib bergan payg'ambarlar aziz avliyolar solihlarni yo'liga boshlagin ey iymon keltirganlar sodiqlar bilan birga bo'ling keyingi oyatida aubillamina shayoni sura azobda olloh taborak va taolo rost aytgan erkaklar rost so'zlagan ayollar deb maqtagan kalomida birodarlar qur'oni karimga hammani nomi tushmagan bu abadiy kitob bu biz yo'gq edik qur'on bor edi hozir ham bor qur'on biz bo'lmaymiz qur'on bo'ladi dahshat bu hai odamlar antikvar antikvar antikivar deb uni katta baholab palon so'm voy to'rt yuz yillik besh yuz yillik ikki yuz yillik Ö, birodarlar <laughs> eng antikivarni antikvari qur'on bo'ladi undan ham antikivari yo'q bu azali edi Azali, azali emas edi abadiydir qur'oni karimni olloh taborakva <laughs> taolo shundoq bir <laughs> ulug' kalomida rostgo'ylarni erkaklarni rostgo'y ayollarni maqtabdi ketida audu billa mina shayoii فَلَوْ لَكَانَ خَيْرًا suray muhammaddan agar ular rost so'zlarsalar edi u bandalar rost so'zlasalar edi o'zlari uchun yaxshi bo'lur edi birodarlar ma'lumingizkim suhbat rostligi haqida gap ketadi yolg'on gapirmaslik haqida gap ketadi rostgo'ylarni ulug' maqomlari haqida gap ketadi يلغون شلال يمن اوقظت لها هكذا يبكي بسم الله الرحمن الرحيم عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, قال ان الصدق يهدي الى البر وان البر يهدي الى الجنه وإن الرجل لا يصدق حتى يكتب عند الله صديقا وإن الكذب يهدي إلى الفجور وإن الفجور يهدي إلى النار وإن الرجل لا حتى يكتب عند الله كذابا متفق عليه حضرة إمام البخاري hazrat imom muslim degan ulug'lar azizlar har ikkovlari ushbu hadisni rivoyat qilmishlar ma'nosi abdulloh ibn masud aytadilar bu ulug' sahobiyni nomlari olloh rozi bo'lsin bu zotdan payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat etadilar rostlik yaxshilikka boshlaydi yo <laughs> tovba gaplarni qarang rostlik yaxshilikka boshlaydi yomonlikka ham boshlab qolishi mumkinu rost gapirsang kallang ham ketib qolishi mumkinku mol holingdan ayrilishing ham mumkinku hozir unga kelamiz u masalaga kelamiz hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni so'zlarida mubolag'a yo'q payg'ambarimizni so'zlarida mubolag'a yo'q rostlik albatta yaxshilikka ke boshlaydi ketini yaxshilik esa jannatga yetaklaydi kishi rost aytar ekan Allohning huzurida siddiq deb yoziladi sharhida aytganki rost gapirib yurgan odam ollohni oldida hurmat topib qolar ekan parishtalarni oldida e'lon bo'lar ekan Arshil Azimda. ey bandalarim palonchining o'g'li palonchi sodiqdir. deb farmon bo'lar ekan butun olamda u kishini sodiq siddiq deb aytishar ekan hey, aytmoqchi sahobalardan birlari ikkinchilarini oldilariga kelib taqsir qur'oni karim oyatlaridan o'qib menga bir dam kushibam desalar haligi zot aytarmishlar ey birodar o bismillohni aytib surayi alhamduni o'qib kuf deganda de, tuzalib ketgan amir al mo'minin umar ibn al xattobni zamonlari o'tgan deb javob bergan ekan shuni sharhida aytganki rostgo'y odam rostgo'y odam auzu bismillohni aytib bir oyatni o'qib biror kasalga kuf desa shifo topar ekan odamlar so'rayapti qordomlar dam soldirishga boraman shifo bo'lmaydi u dam soldirgan solayotgan ham ahvol chatoqku yolg'on gapiradiku qanaqa u uniki shifo bo'ladi u birodarlar oyat shifo bo'lishi uchun rostgo'ylar qilish kerak ekan uni ollohni huzurida rostgo'y deb atalgan zotlarni duolari ijobat ekan ollohni huzurida rostgo'y masalan bir obro'li odam bir mansabdor odam ko'pchilikni oldida sizni tiliga olsin palonchi palonchi desin iye a bu odamga shon shuhratku bu Palonchaka, palonchakadak inson palonchi tugunchi tugunchilarni oldida meni maqtadi meni gapirdi Voy birodarlar o'ylab ko'ring ashni ustida robbimiz e'lon qilborsa bu bandam siddiqdir rostgo'y desa ne baxt ne saodat ketida yolg'on esa albatta gunohga yetaklaydi yolg'on gunohga yetaklaydi gunoh esa davzaxga ki yetaklaydi kishi yolg'on gapirar ekan Allohning huzurida kazzob deb belgilanadi yuqorida aytilayotgan qahramonimizni g'irt aksi birov rostgo'y rost gapiraverib rost gapiraverib robbimizni oldida siddiq deb belgilangani kabi birov yolg'on gapiraverib yolg'on gapiraverib robbimizni huzurida yolg'onchi deb aytilar ekan yolg'onchi aytmoqchi birodarlar yolg'onchi degan gap og'ir gap yolg'onchi degan gap og'ir gap hazrati janobimizga savol bo'ldi ey ollohning rasuli qo'rqoq musulmonmi hazrati janobimizdan javob bo'ldi musulmon dedilar qo'rqqanda e, endi jonini joni shirinlik qilib qo'rqqan lekin de. canı musulmon u yana savol bo'ldi ey ollohning rasuli baxilchi baxil birovga narsasini qizg'anadigan birovdan narsasini qizg'anadigan bor imkoniyati bor bermaydigan uchi u hazrat janobimizdan javob bo'ldi u ham musulmon dedilar yana savol bo'ldi ey ollohning rasuli yolg'onchichi yolg'onchi hazrat janobimizdan shu mazmunlar javob bo'ldi Kalla degan ekanlar kalla kalla o'zi arab tilida inkoriya deydi ya'ni man etuvchi, nafi etuvchi gaplar la yo'q unaqa so'zni ham ishlatsalar bo'lar edi kalla degani bo'lishi mumkin emas degani ekan yolg'onchi yolg'onchi musulmon bo'lishi mumkin emas vey birodarlar yolg'on gapirish ayb ekan uyat ekan ketida عن أبي محمد الحسن ابن علي ابن أبي طالب رضي الله عنهما حزرة حسن حزرة علي ابن أبي طالب بن فرزند لحديث رواية قلذلر قال حفظت من رسول الله صلى الله عليه وسلم جناح بيغام برمز رسول الله صلى الله عليه وسلم دن أشبوه لرنيو ألدم دع Da'ma yari buka ila ma la yari buka fa in as sidqa tamani nat wal kidhba ribat paygamberimiz şündəki gəplərini gəfirdilər mən yadlab oldum paygamberimiz şubehəni qaçırıp şubehangni qaçırıp shubhalaringni qochirib aniqlik tomoniga o'tgin ya'ni ikkilanishdan sabot tomoniga o'tgin bilib qo'ygin albatta albatta rostlik qalbni to'ldirguvchidir odamni xotirjam etguvchidir bilib qo'ygin albatta yolg'on u shubhadir bu <laughs> yerdagi gap odam hayotda sabot bilan yashamoq uchun ishonch bilan yashash kerak ishonch bilan yashamoq uchun ishonish kerak hazrati payg'ambarimiz rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'lim beryaptilar sen ishonchli tomonga yurgin shunda sobit qadam bo'lasan ha aytmoqchi hazrati amir temur hazratlarini bayroqlarida bayroqlarida u kishini bayroqlarida keyin askarlarni qalqonlarida otlarni egarlari yuganlarida bitta yozuq bor ekan bitta yozuq bor ekan bitta shior bilan butun dunyoni egallab olgan ekanlar rosti rasti yoki roste rusti ma'nosi rost gapirsang pik bo'lasan to'g'ri bo'lsang baquvvat bo'lasan deganlari yaka birodarlar amur temurni temur qilgan u kishini g'alabalarini ta'minlagan narsa u kishini rostligi yakan hazrat janobimiz shuni aytyaptilar rost bo'lgun sabotlik bo'lasan yolg'onlar odamni gumonga boshlaydilar ينبر حديث شريف بلان سوزمز جا يكون اتامس عن ابي صفيان صخر صخ صخر ابن حرب رضي الله عنه في حديث طويل في قصة هراقل بتيجب دمك صخر ابن حرب رواية قليان حديث جدك حتى حديث بو hazrati payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallam sahoba ikromlarni podshohlarga yuborgan nomalari haqida keltirilgan hadis edi payg'ambarimizdan bir odam chopar heroqinga bordi heroqil bu gerakl gerakl degani bo'lgan gerakl bu rim imperiyasini imperatori bo'lgan o'sha heroqilni oldiga kirgan sahobani so'zlarini keltirgan odamni e, so'zini keltirganlar qolaroql gerakl dedi famaa mukum ya'ni payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamni oldilari payg'ambarimiz rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan shikoyat qilib abu sopiyoni yana bir qancha kofirlar o'sha paytdagi kofirlar geraklga shikoyat qilib borishgan ekan gerakl so'rayapti kofirlardan u muhammad alayhissalom degani nimaga buyuradi o'zi sizlarni nega undan shuncha shikoyat qilyapsizlar fama nima deb sizlarni farmon etadi qola abu sufiyon abu sufiyon aytdi o'sha paytda hali iymon keltirmagan ekan dedi la, eh, wahdehu, la bihi qo'ltubuul واتركوا ما يقول والصدق والعفاف متفق علي. عليه حضرت hazrat muhammad alayhissalom bizni ollohni yagona o'ziga ibodat etishga unga biror narsani shirk etmaslikka ota bobolarimiz aytayotgan gaplarni gapirmaslikka uni tark etishga namoz etishga rost gapirishga iffatlik bo'lishga siylayi rahim etishga buyuradi dedi shunda ularni shikoyati qanoatlantirmadi haydab chiqarib oldi, heron qilib ularni haydab chiqargandan keyin so'zni buyog'ini eshting. abu sopyonga borganlar ey e, san jinnimisan abu sopyon a muhammaddan biz shikoyat qilib borgan bo'lsak sandan so'rasa shoh nega unaqa deding nega unaqa deding ollohga shirk ke keltirmaslikka uni yolg'iz o'ziga ibodat qilishga namoz etishga rost gapirishga buyuradi na unaqa gaplarni gapirding abu supiyoni gapini echiting javobini uni yozmabdi buyerda birodarlar qandoq qilay qandoq qilay yolg'on gapirishdan uyaldim degan ekan bu yerdagi gap payg'ambarimiz zamonlaridagi kofirlar yolg'on gapirishdan hazar qilgan ekan ey mo'min ey musulmon yolg'onni tilga olib bo'ladigan narsa emas ekan yolg'onni gapiradigan narsalar emas ekan bir kuni yolg'on mayib qilar ekan bir kuni yolg'on shikal qilar ekan bir qiziq voqea bilan nutqimizga yakun etamiz ma'lumingiz kim misrda fir'avn degan bir podshoh bo'lgan edi bu fir'avn badbah o'zini xudoman deb e'lon qildirgan edi bani isroilni muso alayhissalomni orqalaridan quvib kelib g'arq bo'lgan edi o'sha voqeani ketida hazrati muso alayhissalotu vassalom bani isroilni fir'avnni zulmidan ozod qilib olib ketdilar olib ketib ollohni farmoni bilan qirq kun olloh bilan rozi etishib tavba tazarru duo ibodat qilib qaytaman hey, ungacha sizlar ibodat qilib turinglar deb amakvachalari horun alayhissalomni tashlab ketdilar vaqt bo'ldimi hali bora e'tiqod <laughs> uz kanali hazrati horun alayhissalomni bosh qilib tashlab ketdilar endi bu yog'ini eshiting hazrati muso olloh bilan rozi etishgani ketdilar qirq kunga horun alayhissalom ularga bosh bo'lib qoldilar bular bular bani isroil tillodan buzoq yashab sig'inishga o'tdi bular bu ham mashhur gap xullas bu ishni qilganlardan keyin hazrati muso olloh bilan rozi etishib ibodatdan qaytganlarida shunaqa farmon bo'ldi haligi tillo buzoqqa sajda etganlarni ibodat qilganlarni ibodat qilmaganlar o'ldirsin dedi xullas o'ldirishdi yo'q qilishdi endi bitta savol bor o'zi bu bani isroil qul bo'lgan bo'lsa a bani isroil o'zi firavnni changalidan zo'rg'a chiqqan bo'lsa a u buzoqni tillodan buzoq yasabdi deb aytyapti qayerdan olgan tilloni javobini eshiting fir'avnni firavnni xazinasidan podshohning xazinasidan o'g'illab yurar ekan tilla o'g'illab yurar ekan axir o'g'illagan tillasi oxiri o'zlarini zalolatga oxiri iymonsiz ketishga olib kelgan ekan xulosa birodar yolg'on gapirib gapirib ishing bitib ketsa ham oxiri bilib qo'ygin uni oxiri voy ekan oxiri qo'lga tushirar ekan qo'lga tushirganda ham iymonsiz vijdonsiz iymonsiz ketib qolishga sabab bo'lib qolishi mumkin ekan xulosa shuki yolg'ondan ehtiyot bo'laylik ekan yolg'onchiga yaqinlashmaylik ekan yolg'on bu yomon narsa ekan rostgo'ylar bilan birga bo'laylik ekan rostgo'y ollohni huzurida ulug' inson ekan yolg'onchini ahvoli chatoq ekan ishi ham chatoq ekan ollohim barchamizga tavfiq bergin rusht bergin hidoyat bergin bu va bu kabi masalalarni birdan o'tirib hammasini aytib bo'lmaydi o'zi umuman odamzod shunaqa bir gunohkor bo'ladi odamzod o'zi xatokor bo'ladi bir gunoh qilmagani xato qilmagani yo'q bu gap mazmun nima o'sha xatosini anglab tushunib tavba qilganlari xatokorlarni ichidagi eng yaxshilarimish ollohim tavba qildik gunohlarimizni kechirgin hidoyatingga boshlagin mana bunaqangi ramazonni kunlarida bir ulug' onlarda parvardigorim iymonimizni ziyoda etgin bundan birov bir o'ziga ma'no olgan bo'lsa savobini shu xonadon sohiblari sohibalaridan o'tib ketgan abdulatifv hoji ota boshliq hoji ona rahmatlik u kishini farzandlari u kishini qudaandalari xoatan u kishini farzandlari ulug'bek hoji akamga lilloh hadoya qildik allohim mag'firat etib rahmat etgin muhtaram azizlar og'iz ochishga ozgina vaqtlar qolyapti qancha bo'ldi besh hozir qori domlam bir tilovat quron o'qib bersalar shu bilan og'iz ochishga kirishamiz vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh